Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Kech bo'lmasdan, Xudo xohlasa, keyingi mahsulotimiz chopiq agregatelimiz 76 qo'sh qator, yakka qator, 60 ga, 90 ga tushadigan universal ketmonimiz. Hozir bunimiz 76 yakka qatorga moslashgan holati. 76 qo'sh qatorlariga ham bor. Chopiq agregatlarimiz. Kimga xizmatlarimiz kerak bo'lsa, 97lik 570 17 77. Adresimiz Andijon viloyati, Qo'rg'ontepa tumani.